Assalomu alaykum. Bugun biz o'zbek adabiyotining muhabbat va fidoyilik bo'lgan O'tgan kunlar asari haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tgan kunlar asari qachon va kim tomonidan yozilgan? Bu asar 1925-1926 yillarda Abdulla Qodiriy tomonidan yozilgan. Asar o'zbek adabiyotidagi birinchi realistik asar hisoblanadi. O'tgan kunlar romanidagi Otabek va Kumush boshqalarning muhabbatidan nimasi bilan ajralib turadi? Ularning muhabbati pok va sodiq. Ularni boshlariga qancha qiyinchilik tushsa ham bir-birlariga sodiq qolishgan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tgan kunlar romanidagi Otabek qanday inson sifatida tasvirlangan? U adolatparvar, ziyoli, savdogarlikni rivojlantirishni istagan zamonaviy fikrli inson. Assalomu alaykum. O'tgan kunlar romanidagi Kumushning eng kuchli fazilati nimada? Uning sabr toqati va matonati. U muhabbat yo'lida barcha qiyinchiliklardan kechadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'tgan kunlar romani oxiri qanday yakun topadi? Voqeasi tugaydi va o'quvchiga juda qattiq ta'sir qiladi va o'quvchi o'ylanib qoladi. O'tgan kunlar romanining asosiy ziddiyati nimada? Bilmadim, men bu romanni o'qimaganman va o'qishni yoqtirmayman. Afsus. Mana ko'rganingizdek, oramizda kitob o'qimaydiganlar ham bor. Kitob bu ilm. Ilmi bo'lmagan odam xor bo'ladi.